Hozirda biz Yunusobodda joylashgan Metropol turar joy majmuasidamiz. Bu yerda qurilish ishlari ketyapti. Bizdan mijozimiz Abdurahmon aka avtolift xarid qilgan edilar. Hozir shu haqida mijozimizdan bitta o'tib olamiz va ishlashini sizlarga ko'rsatib beramiz. Aka, bu avtoliftimiz haqida bitta aytib bersangiz. Qanaqa ishlayapti? Xizmatlanib qo'yaptimi? Avtolift yaxshi, 32 metrli, 300 kilo yuk oladi. Qulayliklari shu pult bilan ishlanadi. Zavod qilinadi. Ketiga chiqqandan keyin o'chirib qo'ysa bo'lar ekan. Oyoqlari ham pushnoy emas, pult bilan chiqarasiz. Aka, bundan oldin qanaqa avtolift ishlatgan edingiz? Bundan oldin Kia Bongo. Bu 28 metrli edi. 8-etajgacha chiqardi. Bu 9 gacha chiqadi. Aka, yana qulayliklardan nima bor ekan? Mana bu misol uchun ekranda ko'rinib turadi mashina qanaqa qo'yilganlari, balandlik, pasti. Mana bu tomonda urvenlari bor. Ko'rinib turadi mana bu yerda. Mana bu yerda datchigimiz bor. 300 kilodan oshsa datchigimiz ko'tariladi. Nagruska bilan ishlaganda. Tizon obunachilari orasida ham qurilish sohasida ishlaydiganlar rosa ko'p. Agar sizlarga ham shunaqa spets texnikalar kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda raqamlarni qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.